Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Real hali Modrich bilan muzokaralar olib bormayotgani ma'lum bo'ldi. Madridning Real klubi o'z yarim himoyasi Luka Modrich bilan yangi shartnoma borasida hali muzokaralarni boshlamadi. Jurnalist Mario Cortejaning ijtimoiy tarmoqlarda yozishicha, qirollik klubi xorvatiyalik yarim himoyachi bilan hamkorlikni uzaytirish masalasini muhokama qilish uchun hozircha bog'lanmagan. Manbaga ko'ra, Modrich Real bilan shartnomasini uzaytirmasa, xorvatiyalik futbolchining faoliyatini davom ettirish uchun ayni damda Saudiya Arabistonining Al Nassr klubi variant bo'lib turibdi. Hozir Real Modrich bilan muzokaralardan ma'no ko'rmayapti, chunki jamoa barcha sovrinlar uchun kurash bilan band. Fati Real bilan o'ynashga tayyor. Barcelona yarim himoyasi Ansu Fati ertaga Santiago Bernabeu'da Realga qarshi Ispaniya Kubi yarim finalda ishtirok etishga tayyor. Mundo Deportivo nashri xabariga ko'ra, jarohat sabab bir necha kun maydonga tusha olmagan Fati bugun jamoaning umumiy mashg'ulotlarida qatnashdi. Manbaga ko'ra, ispaniyalik Winger qirollik klubi bilan o'yinda maydonga tushishga tayyor. Fati Ispaniya La Ligasining joriy mavsumida 3 ta gol urdi va 3 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Ansu avvalroq Manchester United qiziqishlari doirasida edi, biroq ayni payt futbolchi yozda Barselonani tark etish niyatida emas. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Benzema Messiga topshirilgan The Best sovrinini adolatsizlikka yo'ydi. Real hujumchisi Karim Benzema ijtimoiy tarmoqlar orqali Lionel Messiga topshirilgan The Best sovrinini adolatsizlikka yo'ydi. Fransiyalik futbolchi 2021 yil avgust oyidan buyon qo'lga kiritgan individual va jamoaviy sovrinlar ro'yxatini Instagramga qo'ydi. Bu orqali u o'tgan davrda Messiga nisbatan yaxshiroq natijalar qayd etganiga ishora qildi. Eslatib o'tamiz, Benzema 2021-22 mavsum uchun oltin to'pni qo'lga kiritgan bo'lsa, 2022 yil uchun The Best sovrini Lionel Messiga topshirildi. Gvardiola Barselonaga shogirdini berib qo'ymoqchi emas. Tarmoqda Manchester City'ning argentinalik hujumchisi Julian Alvarez'ning jamoani tark etishi mumkinligi haqida mish-mishlar tarqaldi. Janubiy amerikalik futbolchiga Barcelona qiziqish bildirmoqda. U futbolchini keyingi mavsum uchun ijaraga olishga tayyor. Shu bilan birga shaharliklar bosh murabbiy Jose Guardiola hujumchining transferiga qarshi. Ispaniyalik mutaxassis Alvarezga umid qilmoqda va undan katta o'yinlarda foydalanishga tayyor. Transfer market Julianni 50 million euroga baholagan. Uning shaharliklar bilan tuzilgan mehnat shartnomasi 2027 yilning o'rtalariga qadar mo'ljallangan. Alvarez joriy mavsumda APLda 19 ta o'yinda maydonga tushib, 5 ta gol urdi. Juventus Chelsea darvozabonini o'z safiga qo'shib olmoqchi. Londonning Chelsea klubi darvozaboni Edouard Mendy Angliya Premier Ligasini tark etib, Italiya futbolida o'zini sinab ko'rishi mumkin. Fecharshe jurnalistlarning yozishicha, afrikalik darvozabon xizmatlariga Turinning Juventus klubi qiziqmoqda. Keksa Signore Mendy'ning London klubida hozirgi mavqeidan unumli foydalanmoqchi, chunki u Graham Potter tayinlangandan beri kam o'yin amaliyotiga ega bo'lmoqda. 30 yoshli senegallikning aristokratlar bilan shartnomasi 2025 yilning o'rtalariga qadar tuzilgan. Transfer market portali uning narxini 25 million euroga baholamoqda. Joriy mavsumda Edward Premier Ligada 9 ta o'yin o'tkazib, 12 ta gol o'tkazib yubordi. Xavi Real Madrid bu o'yinda favorit. Barcelona bosh murabbiy Xavi Hernandez o'z jamoasini ertangi Realga qarshi Ispaniya Kubi yarim finalda favorit deb hisoblamaydi. Birinchi uchrashuv ertaga Santiago Bernabeu'da, ikkinchisi esa bir oydan keyin Camp Nou'da bo'lib o'tadi. Real Madrid ertangi o'yinning yaqqol favoriti. Ayni damda Real amaldagi Ispaniya chempioni va Chempionlar Ligasi sohibi. Biz o'tishda davom etyapmiz, ertangi o'yinda har qachongidan birlashib harakat qilishimiz kerak, deydi Xavi matbuot anjumanida. Eslatib o'tamiz, La Liga to'purari Robert Lewandowski ertangi o'yinni o'tkazib yuboradi. Usmon Dembele ham jamoasiga yordam bera olmaydi. Sterling yozda Chelsea'ni tark etishi mumkin.
Chelsea yarim himoyasi Raheem Sterling jamoani shu yilning yozda tark etishi mumkin. Jurnalist Simon Phillips'ning so'zlariga ko'ra, ingliz futbolchisi kelasi mavsum boshiga qadar klubini o'zgartirishni rejalashtirmoqda. Manbaga ko'ra, Sterling Manchester City'dan London klubiga o'tish qarorini xato deb hisoblaydi. Angliyalik futbolchini sotib olish uchun aristokratlar 50 million eurodan ko'proq mablag' sarfladi. Avvalroq Raheem chempionlik uchun kurashayotgan Arsenal e'tiborini tortayotgani haqida xabarlar tarqalgan edi. 28 yoshli ingliz ushbu mavsumda Premier Ligada 18 uchrashuvda qatnashib, 4 ta gol urdi va 2 ta samarali uzatmani amalga oshirdi. PSG bosh murabbiyi Galtier bo'yicha bir qarorga keldi. PSG rahbariyati jamoani boshqarib kelayotgan Kristof Galtierni mavsum oxiriga qadar bo'shatmaydigan bo'ldi. Jamoa Yevropa Chempionlar Ligasining nimchorak final birinchi uchrashuvida o'z maydonida Bavariyadan yengilgandan keyin murabbiy iste'fosi haqida xabarlar ko'payib ketdi. Klub mutasaddilari mavsum o'rtasida murabbiyni almashtirishdan foyda yo'q deb hisoblamoqda va bu mutaxassis taqdiri yozda hal qilinadi. So'nggi ma'lumotlarga qaraganda yozda Kristof Galtierning o'rnini Zindizdan egallashi mumkin. Fransiyalik mutaxassis Realni tark etgandan beri ishsiz yuribdi. Bugün sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.